Так, hurmatli kuzatuvchilar, navbatdagi avtomashinamiz Nexia 2 avtomashinasi. Xudo xolasa egasidan so'raymiz, ruxsat bersa обзор ini chiqaramiz. Xudo xolasa mana boshladik. Aka, reklama qilib olsak bo'ladimi? Bo'laveradi. Yili nechi? 2015 yil, aka. 2015 yil. Hurmatli kuzatuvchilar, yili 2015 yil, konditsioner, 3 поколение, metan gaz bor. Xudo xohlasa, bemalol murojaat qilaverasizlar. Mana ballonlarga keladigan bo'lsak, to'rtta yangi yumshoq ballonlar taqilgan. Salon qismiga o'tadigan bo'lsak, hurmatli kuzatuvchilar. Ha, ko'rib turibsizlar, juda ideal holatda saqlangan, minilgan. Aka, краска. Kapot bilan mana shu orqa eshikda bor. Orqa kapot и orqa eshikda краска bor. Hurmatli kuzatuvchilar, o'zlaringiz kelib savdoni qilib, ko'rib, tekshirib olaverasizlar, hurmatli kuzatuvchilar. Так, 100 talik metan gaz balloni bor. Xudo xohlasa, hurmatli kuzatuvchilar, mana ko'rib turibsizlar, mashina ideal holati. Qancha aytyapsiz, aka? 55 million so'rayapman. 55 million so'rayapsiz. Kami bor. Bozor narxi chiqardim, aka? 47 millionga berib. 47 millionga, ya. Xudo xohlasa, hurmatli kuzatuvchilar, 47 milliondan ozgina qo'shilsa, baraka bo'ladigan joyi bor. Xudo xohlasa nomerlarni qoldiramiz. Bemalol telefon qilaverasiz, hurmatli kuzatuvchilar. Nexia 3 ham sizdanmi, aka? Nexia 3, aka. Так, Nexia 3 avtomashinamiz. Yili 2019, 4 поколение, metan gaz bor. Hurmatli kuzatuvchilar, ko'rishlaringiz mumkin. Краска? Oldi, orqa? Toza, butun. Hurmatli kuzatuvchilar, ko'rib turibsizlar, mana salon qismlari. Balon nechtalik, aka, balon? 90 talik. 90 talik. Hurmatli kuzatuvchilar, mana ko'rishlaringiz mumkin. Toshkent shaharda mashinasi. Qancha deyapsiz, aka, mashina? 80 million. 80 million. Kelishadigan joyi Kelishtiramiz. bor. Hurmatli kuzatuvchilar, bemalol aka nomerini qoldiramiz. Telefon qilasizlar. Xudo xohlasa baraka olishlaringiz mumkin, xudo xohlasa. Aka, nomer 94lik 94lik 034 034 99 99 98. 98 telefoniga bemalol telefon qilasizlar, xudo xohlasa akani barakasini olishlaring mumkin. Rahmat, akajon, sog' salomat, charchamang. Так, hurmatli kuzatuvchilar, navbatdagi avtomashinalar birma-bir so'rab o'tib ketaveramiz. Xudo xohlasa egalari ruxsat beradigan bo'lsa, обзор ni qilamiz, bo'lmasa shunday o'tib ketamiz. Hurmatli kuzatuvchilar, xafachilik bo'lmaydi bizda. Assalomu alaykum. Akajon, yaxshimisiz? Sog'ingiz yaxshimi, charchamayapsizmi? Обзор qilsak bo'ladimi? Faqat yili, краска sini aytsangiz bo'ldi, narxini aytsangiz bo'ldi. Assalomu alaykum. O'tib turamiz. Так, hurmatli kuzatuvchilar, bu akamiz telefonda gaplashayotganligi uchun bu mashinaga o'tamiz. Assalomu alaykum. Aka, yaxshimisiz? Sog'ligingiz yaxshimi? Tuzukmisiz? Mazangiz yaxshimi? Aka, обзор qilib o'tkazsak bo'ladimi? Yil necha, aka, mashina? 19, краска? Eshigida. Hurmatli kuzatuvchilar, ko'rishlaringiz mumkin, lekin Nexia 3 juda ideal holatda minilgan. Bemalol, xudo xohlasa aka nomerlarini qoldiramiz. Baraka olishlaring mumkin. Aka, qancha deyapsiz? 6400 so'rayapmiz, kam. 6400, kelishiladigan joyi bor, hurmatli kuzatuvchilar. Yetmay qolgan joyiga biron oyga variant qilib beramiz. Bozor narxi chiqadimi, aka? Yo'q, hali endi keldim hali. Endi keldi, bozor hali narxi chiqadi yo'q. Faqat bir bozor chiqdimi endi? Bir bozor chiqdi. Telefon nomeri qoldiramizmi? 90lik 90lik 475 475 26 29. 26 29 telefoniga bemalol telefon qilsa, xudo xohlasa aka bilan baraka qilsalaring bo'ladi. Rahmat, akajon, sog'lik salomat, charchamang. Так, hurmatli kuzatuvchilar, navbatdagi avtomashinamiz Nexia 2 avtomashinasi, egasidan bir og'iz so'raymiz, ruxsat bersa обзор ga qo'yamiz, bo'lmasa boshqa mashinaga o'tamiz, hurmatli kuzatuvchilar, bizda xafachilik bo'lmaydi. Assalomu alaykum. Aka, sog'ligingiz yaxshimi? Charchamayapsizmi? Tuzukmisiz? Bir qator обзор qilib o'tkazsak bo'ladimi? Так, hurmatli kuzatuvchilar, navbatdagi avtomashinamiz Nexia 2 avtomashinasi, yili necha, aka? Yili 15, 3 поколение, metan gazi bor. Так, bez konditsioner, Delkor akkumulyatordan yangi qo'yilgan, hurmatli kuzatuvchilar, koreyskiy. Так, краска? Toza. Qancha deyapsiz, aka, mashinada? 4200, aka. Kelishiladigan joyi bor, hurmatli kuzatuvchilar, mana ko'rib turibsizlar, to'rtta yumshoq balon taqilgan. 4200 aka, bo'lishi qancha aka? Bo'lishi. 4000 qilib beriladigan joyi bor akalar. Yana tushadi xudo xohlasa. Hurmatli kuzatuvchilar, ko'rishlaringiz mumkin. Aka, siz bilan bir savdo qilib qo'ysakda, hurmatli kuzatuvchilarimizning anaqasiga. Xudo xohlasa 4000. 3900 qilsak qanday bo'ladi xudo xohlasa aka? Baraka bo'ladimi? Bo'ladi. Hurmatli kuzatuvchilar, mana ko'rib shunday. Hurmatli kuzatuvchilar, mana ko'rib turibsizlar, sizlar uchun o'zimiz savdolarni ham pishirib qo'yamiz, hurmatli kuzatuvchilar. Nomerni qoldiramiz, xudo xohlasa bemalol telefon qilasizlar, baraka olishi mumkin. Telefon nomerlari ayting. 33lik. 33lik 571 571 13 60. 13 60 telefoniga bemalol telefon qilishlari mumkin. Xudo xohlasa aka chiroyli narxlarda qilib beradi. Rahmat akajon, charchamang. Salomat bo'ling aka. Так, navbatdagi avtomashinamiz Spark avtomashinasi. Xudo xohlasa akadan biroz yana so'rab o'tib ketamiz, agar ruxsat bersa, обзор ni qilib o'tib ketamiz xudo xohlasa. Assalomu alaykum aka. Charchamayapsizmi? Sog'ligingiz yaxshimi? Aka, обзор ga olsak bo'ladimi? Так, hurmatli kuzatuvchilar, bu Spark avtomashinamiz yili 2012. 2012, краска? Крыло si bor. Orqa крыло si краска bor. Ballonlar ko'rishlaringiz mumkin. Yumshoq ballonlar taqilgan. Xudo xohlasa. Mana, hurmatli kuzatuvchi, uchinchi поколения metan gaz bor. Ko'rishlaringiz mumkin. Aka, tirikchilikmi bu, dehqonmi? Ha, tirikchilikdagi mashina, xudo xohlasa akalar ko'rib, bemalol olib savdosini qilib bilsalaring bo'ladi, hurmatli kuzatuvchilar. Qancha deyapsiz aka mashinada? 4300 kam. 4300 kam bor, hurmatli kuzatuvchilar, bemalol telefon qilasizlar, yanada tushib beradi aka. Va orqalarini ko'rishlaringiz mumkin. Bozor narxi chiqardimi aka? Yo'q, hali chiqargan. Hali chiqargan yo'q. Xudo xohlasa yana tushib berasiz degan umiddamiz. Telefon nomerini qoldiramizmi? 94lik 94lik 724 724 60 0 60 0 06 telefoniga bemalol telefon qilasizlar, xudo xohlasa akamiz tushib chiroyli narxlarda qilib beradi. Rahmat aka, salomat bo'ling. Так, hurmatli kuzatuvchilar, navbatdagi avtomashinamiz ham Spark avtomashinamiz. Bir og'iz egasidan so'raymiz akalar. Assalomu alaykum aka. Yaxshimisiz? Tuzukmisiz? Siz yaxshimi? Aka, reklama qilib o'tkazsak bo'ladimi? Xolos. Так, hurmatli kuzatuvchilar, navbatdagi avtomashinamiz ham Spark avtomashinasi, yili 2014 aka. 2014. Birinchi pozitsiya, oldi крыло sida, краска si. Birinchi pozitsiya, oldi крыло sida краска si bor. Mana ko'rib turibsizlar, to'rtta yumshoq balon taqilgan. Hurmatli kuzatuvchilar. Qancha deyapsiz aka mashinada? 4,5 so'rayapmiz, kam bor aka. 4,5 kelishiladigan joyi bor, hurmatli kuzatuvchilar, bosib oladigan joyi. Katta motor. Bozor narx chiqardimi? Yo'q, hali bu bozor degan. Hurmatli kuzatuvchilar, bozor endi boshlanayotganligi uchun xudo xohlasa endi narxlarni chiqarsa, xudo xohlasa yana aylanib akani o'zidan yana bir so'rab o'tib ketamiz. Qanchalar qilib beramiz aka endi bo'lishi? Ko'ramiz aka, 4 ustiga ursa beraveramiz. 4 ustiga ursalar ham xudo xohlasa beraveradi. Так, telefon nomerlar 91lik 91lik 701 74 00 74 00 telefoniga bemalol telefon qilishlari mumkin, hurmatli kuzatuvchilar. Rahmat akajon. Matizamiz. Так, Matizam sizdan a? Так, yili 2013 2013 yil. Освежить qilingan mashina. Освежить qilingan mashina. Gazlari bor, motorlar qilingan. Oldi orqa. Butunmi? Butun aka. Butun. Ha, hurmatli kuzatuvchilar, ko'rishlaringiz mumkin. Salon qismiga keladigan bo'lsak. Arzon narxlarda so'ragan akalarimiz uchun foydali va manfaatli video bo'ladi degan umiddamiz. Xudo xohlasa akamiz щётка qilib, chiroyli qilib narxlar qilib beradi. Qancha deyapsiz aka buni? 2000 a? Bo'lishi. Beramiz sunnatiga. Ha, sunnatiga o'tib beradi, hurmatli kuzatuvchilar. Bemalol mana pastda qoldirgan nomerlarimizga aloqa chiqasizlar. Xudo xohlasa chiroyli narxlarda qilib beradi, hurmatli kuzatuvchilar. Так, nomeringizni yana bir qator aytib o'tib keting. 91lik 701 74 00. Bemalol telefon qilib aka bilan baraka olishlari mumkin. Dehqonnikimi bu, tirikchilikmi? Tirikchilik aka. Tirikchilikda mashinadagilar. Bemalol aloqa chiqaverasizlar. Rahmat akajon, charchamang. Xo'p. Так, hurmatli kuzatuvchilar, navbatdagi avtomashinamiz birma-bir hammasini обзор ni qilib o'tib ketaveramiz. Egalaridan so'ragan holda. Agar egalar ruxsat bersa, обзор qilamiz, xudo xohlasa. Ruxsat bersa qilamiz, bo'lmasa o'tib ketaveramiz, xafachilik bo'lmaydi, hurmatli kuzatuvchilar. Так, hurmatli kuzatuvchilar, hozir aylanib o'taman. Aylanib o'taman. Так, hurmatli kuzatuvchilar, bu Nexia 2 avtomashinamiz, bir og'iz akadan so'rab olamiz. Aka, assalomu alaykum. Yaxshimisiz, tuzukmisiz? Reklamaga olsak bo'ladimi? Так, yil nechi? 14. Так, hurmatli kuzatuvchilar, bu Nexia 2 avtomashinamiz, yili 2014. Mana ko'rib turibsizlar. Aka, краска bormi? Ikkita eshigi, ha, ikkita eshigida пятно si bor и краска si bor. Hurmatli kuzatuvchilar, kimga qiziq bo'ladigan bo'lsa, bemalol akaga nomerini qoldiramiz. Savdolarni qilishlari mumkin. Aka, bozor qancha qildi? Bozor qildimi? Hali qilmadi akalar. Qancha deyapsiz buni? 50 million so'm bo'lsa, xudo xohlasa baraka bo'ladi. Hurmatli kuzatuvchilar, telefon raqami, aka? 91lik. 91lik 593 Tuman. 95. 95 55 telefon raqamiga bemalol telefon qilishlari mumkin. Rahmat, akajon, charchamang. Так, hurmatli kuzatuvchilar, navbatdagi avtomashina Spark avtomashinasi. Xudo xohlasa egasini bir og'iz so'raymiz, hurmatli kuzatuvchilar. Assalomu alaykum. Aka, sog'ligingiz yaxshimi? Charchamayapsizmi? Обзор qilsak bo'ladimi? Так, yili necha, aka? 2013. Так, hurmatli kuzatuvchilar, yili 2013 Sparkimiz, 4-поколение, metan gazi bor. Kimga qiziq bo'lsa, ko'rasizlar mana. Краска bormi, aka? Kirelada ya. Так, hurmatli kuzatuvchilar, biz реальный narxlarni, реальный mashinalar hammasini ko'rsatib o'tamiz. Kimga agar qiziq bo'ladigan bo'lsa, ustalaringizga kelasizlar, ko'rsatib, tekshirtirib olishlaringiz mumkin, hurmatli kuzatuvchilar. Bozor narx qildimi, aka, bozor? 3800 qildi, 4000 deyapman. 3800, 4000 deyapti, 3800 ga aka bermabdi. Xudo xohlasa 3800 dan ozroq o'tsa, xudo xohlasa berib olsangiz kerak. Beradi. Telefon nomerlar? 99lik. 99lik. 009. 009. 01 90. 01 90 telefoniga bemalol telefon qilishlari mumkin. Xudo xohlasa akadan yaxshi sifat o'zlaringiz ko'rib turibsizlar, barakasini olsangiz bo'ladi, hurmatli kuzatuvchilar. O, hurmatli kuzatuvchilar, mana Nexia 2 ni o'zi ham dodasidan topdik, hurmatli kuzatuvchilar, qizil rangda. Agar ayollaringizga olib bersalaringiz, juda zo'r va manfaatli bo'ladi. Hurmatli kuzatuvchilar, mana o'zlaringiz ko'rib turibsizlar, agar egasi qayerda ekan. Va hurmatli kuzatuvchilar, kimga qiziq bo'ladigan bo'lsa, bir qator shuni rasmga olib o'tib ketamiz. Bemalol telefon qilishlaringiz mumkin, hurmatli kuzatuvchilar.